Assalomu alaykum. Haqiqat va taraqqiyot partiyasi o'z faoliyatini tugatdi. Bunda qat'iy nazar rasman ro'yxatdan o'tolmagan bu partiya ma'lum bir missiyani bajardi deyish mumkin. Birinchidan, iqtidordagi islohotchi hukumatning muxolifatga chidash bermasligini, barcha turdagi bosimlarni ishga solishi mumkinligini ko'rsatgan bo'lsa. Ikkinchidan, jamoatchilikning o'z siyosiy huquqi tanlovi uchun kurashga tayyor emasligini ham isbotladi. 2000 dan oshiq fuqaro Adliya vazirligiga partiya uchun berilgan o'z imzosini qaytarib olishni so'rab murojaat qilganligini boshqacha izohlash mumkin emas deyishmoqda faollar. Ayni paytda mamlakatda yangi siyosiy partiyalar tuzish tashabbusi haqidagi bayonotlar ko'paygan. Jumladan faoliyati yakunlangan Haqqat va taraqqiyot partiyasi o'rinda ham. Bu ehtimol mazkur partiyaning 1 yildan oshiq davom etgan faoliyati jamoatchilikka ayrim umidlar bergani bilan ham bog'liqdir. Har holda maxsus xizmatlar, ichki ishlar, sud va mahalla tizimi bosim vositasida ishga solinganiga qaramasdan, mamlakatda muqobil siyosiy tanlov uchun imzo bergan minglab fuqarolar yoshlar, keksalar borligi ko'rindi. Bu partiya faoliyati tugatilishi evaziga yuzaga chiqqan taqdirda ham. Avvalroq Adliya vazirligi 20 ming imzo to'play olmagan Haqiqat va taraqqiyot partiyasi tashkiliy qo'mitasi tugatilishi, partiya uchun imzolar yig'ishni to'xtatish haqida ogohlantirish bergan edi. Buning ortidan partiyaning bir guruh faollari partiya faoliyati yakunlanganligini e'lon qilib, ishonch oqlanmagani uchun jamoatchilikdan uzr so'rab chiqishdi. Haqqat va taraqqiyot partiyasi faollari yangi siyosiy partiya tuzish uchun tashabbus qilishayotgani kelajak masalasi. Ammo so'nggi yillarda ilk bor qayd qilingan mustaqil siyosiy partiya tuzish harakatining yo'qqa chiqishi jiddiy mulohazaga undaydigan masala. Ayniqsa siyosiy tanlov imkoniyati o'zbek jamoatchiligiga Karimovning chorak asrlik diktaturasi, iqtidordagi hukumatni islohotlar shiori ostidagi so'nggi 5 yillik davrda ilk bor taqdim etilgan. Har holda taqdim etilgani inobatga olinsa. Mavzuni Haqqat va taraqqiyot partiyasi faoliyatini yaqindan kuzatib kelgan o'zbek muxolifati faollaridan biri Namoz Normumov bilan muhokama qilamiz. Qadir Nazar Allaqulov va do'stlarining dastlabki urinishi demak hozircha natijasiz bo'ldi. Sabablar juda ko'p. Eng asosisi Mirziyoyev hukumatining siyosiy islohotlar qilish niyati yo'qligi bilindi. Mirziyoyevning bayonoti katta edi. O'zbekiston ichkarisida siyosiy muxolifatga ruxsat beriladi deb ko'p odamlar umidlangan edi. Lekin bu umidlar hozircha amalga oshmadi. Lekin siyosiy islohotlar deganda faqat muxolifatning ro'yxatga olinishini emas, boshqa siyosiy islohotlar ham qilinmadi. Umuman markaziy va mahalliy hokimiyatni isloq qilish niyati yo'qligi mana ro'parosa 5 yil bo'ldi, 2 oydan keyin 5 yil bo'ladi amalda kelganiga Mirziyoyevning davlat boshiga. Bu 5 yilda ko'rinmadi, ya'ni markaziy va demak mahalliy hokimiyatni isloq qilish. Hokimlar saylanadi dedi, keyin mahalla raislarini ham saylay olmaydi bu xalq dedi. Mirziyoyev juda bir-biriga qarshi bayonotlar berdi. Endi mana oxirgi Andijonga borganda yana demak hokimlarni bir kuni yetib kelamiz dedi. Bir kuni qachon endi? Bu juda bir mavhum narsa. 10 yildan keyinmi, 5 yildan keyinmi? Hech bir amaliy deylik to'g'ri yo'lga qo'ygan strategik bir siyosiy islohotlar dasturi yo'q hukumatning. Va shu tajribalar shuni ko'rsatyaptiki, demak avtokratiya bilan davom etmoqchi siyosiy islohotlarsiz. Bu esa borgan sayin tanazzulni kuchaytiryapti. Boshqa tarafdan muhim bir sababi hali xalqda qo'rquv ketmagan ekan. Nimaga imzolar yetarli to'planmadi? Xalqda qo'rquv ketmadi va imzo to'plash jarayonida og'ir hujumlar, bosimlar bo'ldi o'sha Haqqat va taraqqiyot partiyasiga. Natijada xalq yanada ko'proq qo'rqdi, yetarli imzo to'plana olmadi. Lekin shu bilan birga Haqqat va taraqqiyot partiyasiga musbat beriladigan nuqta ular bir harakatni boshlatdi xalqning ichida. Bu yerda Haqqat va taraqqiyot partiyasi mag'lubiyatga uchramadi, bir harakatni boshlatdi.
Ve avtokratiya bir sınavını başından ötkazdı. Xalq ciddidir ve xalq demek yangi bir muhalif siyasi partiya istedi. Bu kurash devam etdi. Keçe Domlan'ın bayonatını gördüyüz. Onlar toplanıp başka bir nom bilan demek kaytadan urunup görüşedi. Ve bu kurash devam etiş gerek de böyleyim. Demek ki namazıcı partiya öz faaliyetini yakınlandı. Harkolda Adliya Vazirligi tomonidan berilgen bayonotda aynen partiya uchun imzolar yig'ishni to'xtatish, tashkiliy komitet faoliyatini tugatish aytilgan edi va qolaversa partiya faollari ham aynan shunday bayonot bilan chiqishdi. Ya'ni Haqiqat va taraqqiyot partiyasi o'z faoliyatini tugatgani haqida. Sizning nazaringizda bir yil davomida kuzatilgan bu harakat jamoatchilikka qanday ishora berdi? Har holda jamoatchilik qanday qabul qildi? Umuman mustaqil siyosiy kuchga nisbatan jamoatchilikning qarashi nazaringizda qanday bo'ldi? Jamoatchilik aytdim-ku, hali Karim davridagi qo'rquv va Mirziyoyev davrida davom etayotgan qo'rquv ketmagan ekan odamlarda. Bo'lmasa 20 ming emas 200 ming imzo to'planishi kerak edi agar haqiqatdan islohotlar yo'lga qo'yilgan bo'lib, matbuot erkinligi bo'lib, hukumat shunga moyil bo'lganda. Va 20 ming imzo bu noto'g'ri. 20 ming imzo O'zbekiston uchun 5 ming imzo bilan Qirg'izistondagi kabi juda yoki Rossiyadagi kabi soddalashtirilgan partiya tuzish mexanizmasini yo'lga qo'yish kerak. Lekin xalq ko'rdiki, xalqning ichidan shunday insonlar chiqdiki, qo'rqmaymiz degan, qilamiz degan, harakat qilamiz degan. Bu partiyaning faoliyati to'xtatildi deyishimiz ham biroz nisbiy baho bo'ladi, chunki uning faoliyatiga ruxsat berilmagan edi. Lekin Adliya vazirligi aytayaptiki, endi bu nom bilan bunday bir demak imzo yig'a olmaysizlar faoliyat. Lekin ular faoliyatda kechagina videosi chiqdi. Haqiqat, taraqqiyot va birdamlik nomi bilan, ya'ni birdamlik so'zi ham qo'shildi u yerga. Atamasi davom etamiz deydi. İşte. Bundan boshqa urinishlar ham bor-ku. Keldi anu Jahongir Otajon Erkning faoliyatini tiklayman degan. Boshqa yana urinishlar bor. Qobil do'st bayonot bergan edi. Men partiya qilaman degan Sanjar Ali Momda shunday niyatlar bor. Ya'ni jamiyat bütün o'zining o'sha kuchsiz holida ham urinayapti shuni qilishga. Bu quvonardi. Lekin avtokratiya ham qulay-qulay demak bunga yo'l beradiganga o'xshamayapti. Ya'ni kurash kerak va zarur deb o'ylayman. Har holda biz masalani boshqa tomoniga ham qarasak va sizning nazaringizda Haqiqat va taraqqiyot partiyasi faollari nimani noto'g'ri qilishdi Adliya vazirligidan ro'yxatdan o'tish uchun? O partiyaning o'zidagi xatolaridan bo'lsa, tashkiliy xatolar bo'ldi deyman. Chunki viloyatlarda qanday yo'lni qilib bo'lsa ham bir yilda domlaning o'zi viloyatlarga borib bo'lsa ham har viloyatda tamsilchi bo'lish kerak edi. Chunki viloyatda agar bir markaz bo'lganda edi, odamlar u yerga yig'ilish imkoni bo'lar edi. Imzo yig'ish markazi ham bo'ladi. Lekin ko'p viloyatlarda men demak u yerda ularning tamsilchisini ham markazini ham ko'ra olmadim. Va Toshkentda qolib ketdi ko'proq domlaning o'zi ham va boshqa tashabbuschilar ham. Ya'ni to'liq ma'noda bir xalqqa ochila olmadi, imkon ham yo'q edi zotan. Ya'ni agar matbuot qo'llab-quvvatlaganda edi, ziyolilar guruhi qo'llab-quvvatlaganda edi. Ya'ni matbuot to'liq erkin emas, ziyolilar hali qo'rquv ichida. Va domla yolg'iz qoldi. Men eslayapman-da, Mansurjon, erk va birlik qanday ro'yxatdan o'tgan edi? Tashqi kuch bor edi. Gorbachevning qayta qurish va oshkoralik siyosati bor. Tashqi bir kuchli shamol bor edi. Bizni qo'llagan u payt. Karimov qancha qiyinchilik bo'lmasin, mustaqillik jarayoni bor edi. Ammo hozir Mirziyoyev davrida na tashqi bir bularni qo'llab-quvvatlaydigan bir kuch bo'ldi, na ichkarida bir o'zgarish shamoli bo'ldi. Ya'ni yolg'iz qolishdi Haqiqat va taraqqiyot tashabbuschilari va nihoyatda katta bosim bo'ldi. Lekin ayrim qarashlarga ko'ra, har holda partiya faoliyati boshlanayotgani bu o'sha siz aytayotgan, siz yo'q deb aytayotgan o'zgarishlar shamoli bilan bog'liq. O'zgarishlar yo'q desak ham noto'g'ri bo'ladi, chunki Karimov davri bilan Mirziyoyev davri bir xil emas. Karimov davrida partiya tuzaman desa, yo'q qilib yubordi bizni. Mirziyoyev davrida mana kelib urayapti, oilasiga hech ta'zik qilyapti, bo'lmasa qo'rqitayapti, 15 sutkaga qamayapti va hokazo. Yumshagan rejim, lekin qo'yib ham yubormayapti-da, masala shu yerda.
Yani halka halka juda qattiq, jamiyatga qattiq ta'sir qilgan ekan. Karimovning o'sha qattiq qatag'on siyosati. Siz yuqorida erk va birlik misolini keltirib o'tdingiz, lekin bu misolga murojaat qiladigan bo'lsak, har holda bu partiyalar ziyolilar tomonidan aktiv faol quvvatlangan edi. Biz Haqiqat va taraqqiyot partiyasi misolida shuni aytishimiz mumkinmi? Agar yo'q bo'lsa, aytolmaymiz. Nimaga aytolmaymiz? Aynan ziyolilar qo'llab-quvvatlamadi. Qadir Nazar Allaqulov domla bir necha marta murojaat qildi ziyolilarga qo'llab-quvvatlamadi. Nimaga? O'sha sabab ya'ni. U erk va birlik 1991 yilda ro'yxatdan o'tganda ikkita katta shamol bordi. Tashqarida qayta qurish va oshkoralik shamoli, ichkarida mustaqillik shamoli. Hozir O'zbekistonda siyosiy jihatdan cho'l vaziyati. Hech shamol yo'q ya'ni. Buning ustiga avtokratiyaning qarshiligi bor. Buning ustiga o'sha qo'rquv bor. Natijada bu partiyani qo'llab-quvvatlamadi. Ziyolilar ham oddiy insonlarning ko'p ham qo'llab-quvvatlamadi. Bu ko'p insonlarga yetmadi. Nimaga? Chunki O'zbekiston matbuoti gapirmadi. Hozir birozgina erkin deyilgan matbuotni bir marta aytilmadi. Na kun o'zida, na qalampir o'zida, na sof o'zida. Birortasida yangi partiya tashabbusi bor deb. Har holda shu vaziyat biroz qiziqroq, ya'ni demoqchimanki, bu yerda rostdan ham sizda nazaringizda jurnalistlarni bu ixtiyoriy tanlovmi yoki qandaydir bir ishora berilganmi yoki buyruq berilganmi? Albatta ishora berilgan, ishora berilgan takror va takror ko'rayapmiz. AOKaning mashhur maktubi bor. Kechagina kun o'z bilan azon o'z bir kunlik, ikki kunlik ish tashladi va Mirziyoyev bayonot bergan sayin jurnalistlarga orqalaringizdan biz erkin matbuot istaymiz degan sayin jurnalistlarda qo'rquv kuchayib ketyapti. Mirziyoyev o'zining ijobiy demak bir deylik obro'yini saqlab qolishni istaydi. Buning agar qattiq bosimlar bo'ladigan bo'lsa, deylik mana shu partiya tashkilotlari qamab yuboriladigan bo'lsa, bu umuman demak ya'ni o'sha diktatura turganligini bildirgan bo'lar edi. Boshqa jihatdan xalqqa ham o'zini, xalqaro maydonga ham o'zini, lekin xalqaro deylik siyosat xalqaro maydon juda tajribali Amerika Qo'shma Shtatlarining tashqi ishlar vaziri, O'zbekistondagi elchisi, Yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining vakillari bir bayonot berdi bu saylov masalasida. Bu saylovlar erkin, shaffof va raqobatbardosh bo'lishi shart kerak degan ma'noda. Ya'ni muxolifat qatnashishi kerak degan ma'noda. Ya'ni Mirziyoyev qancha harakat qilgan bo'lmasin, o'z televideniyasi orqali O'zbekiston televideniyasi xalqni biroz chalg'itishi mumkin. Lekin xalqaro maydonni, xalqaro jamoatchilikni chalg'ita olmaydi.